Bo'pti. Xo'p, berib yuboraman, xo'p. Naqd bo'lsa naqd, xo'p. Berib yuboraman, bo'pti, kelaver, xo'p. Tarvuz kesin. Ana pulni olib chiqib bergan. Qaysi pul? Dollari turgan. Voy, men uni ukamga berib yubordim-ku. Ne ukangga berib yuborasan? Sizdan so'radim-ku. Nima deb so'rading? Ukamga kerak bo'lib qolibdi. Bir kunda qilib beradi dedim. Xo'p dedingiz. Sen pul deding-ku, Turgan uchun dollar so'radim-da. Voy. Men so'm berib yuborasan, shuncha pul kerak ekan bunga. Ha, aytmaysanmi menga dollar kerak, dollarni beraman deb aytmaysanmi? Men o dollarni tezga beraman deb yuribman. Men sizdan so'radim-ku. Unga ham menga dollar bering deb o'tiribdi. Kartadan tashib beraman desam. Xo'p, aytaman. Nimani aytasan endi? Amallab topib keladi. Men bilganimda qilmasdim. Shuni tushuntirib aytsa bo'lmaydimi? Tegma derdim unga dollarga. Egasi bor deb. Uzr. O'z boshimcha sanay, bir so'rasa bo'lib qoladi bu ham. Dollar yo'q ekan. Ana qilib tashab beraman kartangda o'sha kurs bo'yicha o'zing ana qilaverasan. Ha bo'lmasam bank ozgina sabr qilib tur. Bankdan borib olib beraman endi. Ha bo'pti, xo'p. Bo'pti. Nima qilyapsan? Ko'chaga chiqaman dedingiz-ku, dazmol qilyapman kiyimingizni. Nima bo'ldi? Qattiq qiyshayib ketdi. Ey Xudoyim, ehtiyot bo'lmaysizmi? Ehtiyot bo'lmaysizmi? Qayerda shu yermi? Bunday bo'lib ketdi-da. Xudoyim, harakat. Men qarang, yuring, biror narsa surib bog'lab qo'yaman. Nima so'raman, xo'pmi? Hozir yurolmayman-ku. Bo'lmasa o'tirib turing, men olib chiqaman, xo'pmi? Bo'pti. Hozir olib chiqaman. Hozir. Ozgina sabr qiling. Men surib qo'ydim, yaxshi bo'lib qoladi. Bo'ldi. Hozir bog'lab qo'ysam, O'zi yaxshi bo'ladi. boya jahlim chiqib baqirib yubordim.